Aka, o'zi tanishtiring, qayerdansiz? Men Qashqadaryo viloyati Qamashi tumani Sohibkor fuqarolar yig'ini. Ism familiyangiz? Ism Fayziyev Komil. Uyingizga bir 4 yil oldin necha yil bo'ldi qo'ygan? 8 yil bo'lyapti men qo'yganimga. 8 yil oldin sentyabrda bo'lsa kerak. Sariq qumursqa ham nima deysizlar? Voy voy akmi? Voy voy deydi. Ha, voy voy aka. Ana shunga qo'ydirib, batamam haqiqatan, lekin 1 yilga javob beruvdingizlar. 1 yilga ichida haqiqatan kiymadi, yo'q. Yo'qolib ketdimi? Yo'qolib ketdi. Undan keyin ukam qo'ydirdi. Bir 2 yildan keyin qo'ydirdi ukam ham. Shunday. Adashmasam keyin xolamlar qo'ydi, narxlar o'zim. 5 yildan keyinmi xolayat qo'ydirdilar? 5 yildan. Ular toza ishonib bo'lgandan keyin qo'ydirdi. Shunday, shunday. Meniki qo'ydirgancha ishonganim yo'q edi. Haqiqatan yo'q, rostki bu osmonda xudo bor. Komil aka, telefon nomerni aytavering aka. 99lik 918 0272. Rahmat, bugun sog' bo'ling. Число nechi? 25 may. Shu bugun eng yaxshi kun. 25-yil. 25-yil, 25-may. Mana bugun yana bir qarindoshlarimizni qo'ydi. Mana do'stimnikiga qo'ydim, mana men qo'yganman, bu yoqlar qo'ydi. Mana ishonib ishonmay bular ham nima qilyapti. Lekin qo'ydirib to'g'ri qilasizlar. Buni faqat endi gap ishonishda. Pulidan xursandmisiz yo'qolgani? Xursandman-da. Duo yashang. Yashang, rahmat. Yo'q, men kelinlar ham duo qiladi endi ular. Yashang.